بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عزيز وحرمة لي سيرة علم مخلص لرى شايدة من الحمد لله بو هفته دگه نوبت دگه درس مزنا هم صحبت مزده payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning islomga haq dinga oshkora da'vat qilish oshkora chaqirishning ho'p dastlabki qismi boshlanishi haqida suhbatlashib o'tgan edik aniqrog'i payg'ambarimiz payg'ambar bo'lganlaridan keyin uch yil davomida ba'zi rivoyatlarga qaraganda salkam uch yil davomida islom diniga odamlarni maxfiy suratda chaqirganlaridan keyin u zotga auzu billahi mina shaytoni roimvashiratakalra yaqin qarindosh urug'laringizni ogohlantiring ya'ni islomga da'vat qiling ya'ni oshkora da'vat qiling degan oyat nozil bo'lgan bo'ladi va u zot yaqin qarindosh urug'larini chaqiradilar uylariga xususan banu hoshim va banu muttalib urug'larini chaqiradilar ularga o'sha dasturxon ustida payg'ambar bo'lganlarini u zotga qur'on nozil bo'layotgani bu din ikki dunyo baxtu saodatining kafolati ekani oshkora gapiradilar ularni musulmon bo'lishga chaqiradilar ana yani shunda qarindosh urug'lari tabiiyki bu birdaniga islom dinini qabul qilishmaydi chunki oson emas o'ylab ko'rishga vaqt kerak chunki ularni hayoti umrlari butun butparastlik bilan o'tgan ular din deganda faqat shu butlarga sig'inishni tushunishar bu butlarni ular biz kabi taxta kesak tosh deb tushunishmas edi balki bu bir ilohiy bir mavjudot deb bilishardi e'tiqod qilishardi ularni ichida bir ilohiylik joylashgan ilohiy ruh joylashgan o'sha but butsanamlarni ichida deb e'tiqod qiladiganlari de bor edi yoki bular bizni ollohni huzurida shafoat qilishadi yonimizni olishadi bizni himoya qilishadi biz bu but sanamlar orqali xudoga chiqamiz bularsiz xudoga chiqib bo'lmaydi deb bilishardi yoki bu but sanamlar xudoni yerdagi timsollari deb bilishardi xullas biz qanaqa ollohga iymon keltirsak iymonimiz e'tiqodimiz qanchalik e, kuchli va mustahkam bo'lsa iymonimizda shak shubha qilmasak ular o'sha johiliyat davrida o'zlarini o'sha butparastlik e'tiqodlariga shu darajada qattiq e'tiqod qilishar edi bu siz hayotni tasavvur qilish olmasdi hatto yahudiylarni nasroniylarni salla adashgansanlar bizani yo'limiz haq deb bahslashardi ular bilan kerak bo'lsa shu darajada qon qoniga singib ketgan edi butparast shuning uchun ham demak ular birdaniga islom dinini qabul qilishlari qiyin bo'lgan yani. o bu alohida bir mavzu xudo xohlasa buni ilmiy tarzda bosqichma bosqich o'sha xillari bilan sinflari bilan turlari bilan alohida bir inshaalloh dars qilib suhbat qilib o'tamiz o'shanda batafsil gaplashamiz xullas <laughs> bu yerda biz ko'z oldimizga keltiraylik o'sha birinchi oshkora da'vat qilish haqida oyat nozil bo'lganda buni xos oshkora da'vat deyiladi keyingisi keyin om umumiy bo'lgan deyiladi uni hozir o'tamiz o'sha birinchisi xos bu xos qarindosh urug'lariga yaqin qarindosh urug'lariga ularni ulari payg'ambarimiz chaqirib musulmon bo'linglar deb aytganlarida ular birdaniga islom dinini qabul qilib ketishmaganini birdaniga o'zlarini o'sha johiliyat davridagi butparastlik dinidan voz kechish osonmasligini hozir ozgina bir tushunib ko'z oldimizga keltirib olsak kifoya mana shu holatni o'zidan ham bilsa bo'ladiki payg'ambarimiz ularni majburlamaganlar chunki la ikroha fiddin islom diniga majburlab kiritish yo'q bu ixtiyoriy alloh taolo qur'oni karimda aytib qo'ygan astag'aza billah xohlagan odam e, iymon keltirsin mo'min musulmon bo'lsin islom diniga kirsin islom dinini qabul qilsin xohlagan odam kofir bo'lsin ya'ni ishonmasin rad etsin inkor qilsin e, a xohlasin ateist bo'lsin xohlasin demak boshqa bo'lsin o'zi biladi degan mazmundagi oyatdan ham bilsak bo'ladiki demak islom dinini qabul qilish musulmon bo'lish bu ixtiyoriy hammaga bu ixtiyor berib qo'yilgan bu aqidada ixtiyor juzi juz cüz, juz ixtiyoriy deyiladi ana shuni alloh taolo insonlarga ge berib qo'ygan va islom diniga majburlab kiritish yo'q ammo yana shuni ham aytish lozimki amakilari abu lahabdan boshqa hech kim payg'ambarimizga e'tiroz bildirmaydi musulmon bo'lishmasada lekin e'tiroz ham bildirishmaydi voy san nima deyapsan qayerdan olding bu gaplarni e, kabi gaplarni gapirishmaydi bundan ham bilsa bo'ladiki ular payg'ambarimizga qattiq ishonishgan qattiq hurmat qilishgana qolaversa payg'ambarimizni o'tmishlari o'ta pok pokiza toza bo'lganki ular ha masalan hozir bironta odam tavba qilib ha gunohlarni yig'ishtirib masalan bir e, ibodatga namozga ke kirsa kecha o'zing yuruvding degan gapni o'sha eski do'stlari johil og'aynilari masalan gapirishlari mumkin a payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga bunaqa gap bo'lmagan bo'lishi ham mumkin emas edi chunki o'tmishlari toza edi payg'ambarimiz ideal shaxs edilar namunali shaxs edilar hamma payg'ambarimizni oldida o'zini gunohidan hijolat bo'lardi o'zini aybidan hijolat bo'lardi payg'ambarimizni nihoyatda pok inson fazilatli inson ekanlarini bilishardi shuning uchun ham ular payg'ambarimizga ortiqcha gap gapirishmagan e'tiroz bildirishmagan faqat ikki yo'lni tanlash orasida ular o'ylanib qolishgan bir tomondan qarasa payg'ambarimizdek janob ularni ichida eng ishonchli odam eng rostgo'y eng omonatdor bu borada u zotni oldilariga tushadigan odam yo'q darajadagi inson gapiryaptia ikkinchi tomondan budparastlik ularni qon qoniga singib ketgan umrlari davomida buni haq deb bilishgan abu lahab o'sha yerda ozgina to'polon qiladi endi u alohida kadr bo'lganda endi endiu qiziq odam bo'lgan ekanda u tug'ishgan amaki emas ota bir ona boshqa amaki abu tolib amakilarini oldida bu abu lahab amakilari butunlay boshqa olam bo'lganda abu tolib amakilari ham musulmon bo'lmagan abu lahab amakilari ham musulmon bo'lmagan lekin insoniylik borasida payg'ambarimizga munosabatda abu tolib bilan abu lahab yer bilan osmoncha farq bo'lganda oralarida juda katta farq bo'lganda abu tolib amaklari payg'ambarimizni o'z himoyasiga oladi abu lahab dushmanlar qilolmaydigan darajada zarar yetkazadi o'zi sal anavi nima deydi aqli joyida bo'lganku ahmoq nima deydi majnun tomi ketgan bo'lmaganu lekin ana fahm farosat degan gap borku o'sha ozgina kamroq bo'lgan keyin olijanoblik boru insondagi oliyjanoblik o'sha şey ham kam bo'lgan masalan hozir aytishinglar mumkin yoki tomoshabinlar e, aytishlari mumkin bu sal oshib ketmadimi mubolag'a bo'lib ketmadimi deb shu yerda bitta dalil o'laroq da misol e, keltirib o'taman xudo xohlasa bu darslar jarayonida inshaalloh bu, bu aynan mana shu mavzuga alohida bir e, ishoralar qilib to'xtalib o'tamiz hozir aytmoqchi bo'lganim misol u hazrati hamza va hazrati umarlar musulmon bo'lganlaridan keyin dushman nima qilishlarini bilmay qolishadida keyin maslahatlashib maslahatlashib payg'ambarimizni o'z himoyalariga olgan o'sha banu hoshim va banu muttalib urug'larini va musulmonlarni qamalga olishadi o'shanda hali musulmon bo'lmagan payg'ambarimizni qarindoshlari ham payg'ambarimizni o'z himoyalariga olishadi dushman shart qo'yadi muhammadni bizga topshirasizlar o'shanda sizlarni tinch qo'yamiz bo'lmasam sizlarni qirib tashlaymiz ya'ni qirib tashlaymiz emas qirilib ketguninlarcha sizlarni qamalda ushlaymiz iqtisodiy ijtimoiy siyosiy har taraflama sizlarni qamalda ushlaymiz deydi o'shanda payg'ambarimizni de, hali musulmon bo'lmagan banu hoshim banu muttalib urug'laridagi qarindosh urug'lari ham biz jiyanimizni himoya qilamiz musulmon emas ular biz jiyanimizni sizlarga berib qo'ymaymiz bu hamiyat johiliyat hamiyati o'zinikini himoya qilish bu borada o'limga ham tayyor bo'lish darajasida de bo'lishgan shu darajada qattiq qiynalganda ham birortasi payg'ambarimizga san tufayli bo'lyapti mana shu ish işte deb deyishmagan lekin abu lahab dushman safiga o'tib ketar ekanda o'shanda payg'ambarimizni qarindosh urug'lari bani hoshimdanu banu hoshim banu muttalib urug'lari bilan birga bo'lmas ekanda qamal ichiga kirmas ekanda qamal hududiga balki o'sha dushman safida makka ichida shaharda o'sha yallo qilib dushmanni safida yurgan ekan ya'ni bu degani unda hech bo'lmasam hamiyat ham bo'lmagan ekanda shu o'zinikini himoya qilish johiliyat davridagi u oqlamaydi shariatda u islomiy hamiyat bilan johiliyat hamiyatini o'rtasida juda katta farq bor johiliyat hamiyati oldin ham aytib o'tganmiz u haqmi nohaqmi o'zinikini himoya qilish bo'lgan islomiy hamiyat u g'urur a rashk ma'nosida ishlatiladi yana boshqa ma'nolarda ham ishlatiladi xullas o'sha abu lahabda hech bo'lmaganda o'sha johiliyat hamiyati ham bo'lmagan ekanda bechorada payg'ambarimiz qarindosh urug'larini yig'ib turib nima oshkora ularni islomga chaqirganlarida abu lahab to'polon qiladi ha mana hech bo'lmasa abu lahab to'polon qilgan ekanku qarshi chiqqan ekanku a deyvuvschilar uchun abu lahabni ahvolini aytib qo'y deymiz kimligini o'sha paytdagi darajasini ahvolini tushuntirib qo'ydik ha bo'ldi uni to'polon qilishi demak u uh, hisobga olinmas ekan unga e'tibor ham bermasak bo'lar ekan a degan masalan uh, fikrga keladi inson bu gaplarni eshitgandan keyin demak e, o'sha yaqin qarindosh urug'larini islomga chaqirganlaridan bir oz vaqt o'tib deyiladi hijr surasining 94 oyati nozil bo'ladi azu billahi minash shaytonir rojim. bima tu'mar va a'rid anil mushrikin. Ya'ni, ey muhammad sallallohu alayhi va sallam, siz o'zingizga amr etilayotgan buyurilayotgan ya'ni islom ta'limotlarini isda ay bayyinhu bayon qiling uh, jahriy qiling oshkor qiling ya'ni oshkora bayon qiling ya'ni ommaviy oshkora bayon qiling oshkora e'lon qiling uh, va mushriklardan yuz o'giring ha kim masalan islom diniga kirmasa mushrikligicha qolaversa kofirligicha qolaversa musulmon bo'lmasa qarshilik qilsa e'tibor bermang ularga siz islom ta'limotini yetkazavering a degan ma'nodagi oyat nozil bo'ladi mana shu oyat nozil bo'lgandan keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam endi oshkora da'vatni ommaviy umumiy qilib yuboradilar birinchisida yaqin qarindosh urug'larga qilgan bo'lsalar bunisida ommaviy qiladilar butun xalq haloyiqqa o'shaning uchun ham ulamolarimiz oshkora da'vat ikki bosqichli boshlangan birinchisi xos ikkinchisi om umumiy deyishadi xos yaqin qarindosh urug'lariga om umumiy butun xalqqa ommaviy bo'lib boshlangan deydilar demak e, mana shu oshkora da'vatning boshlanish sanasini ham bilib qo'yishimiz kerak ha masalan e, maxfiy da'vat 3 yil yoki salkam 3 yil e, bo'lgan deydigan bo'lsak shunda e, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning o'sha payg'ambar e, bo'lgan e, yillardan boshlab buyog'iga 3 yilni qo'shadigan bo'lsak nubuvatning ya'ni payg'ambarlikning to'rtinchi yili ramazon oyiga to'g'ri kelarekan oshkora da'vatning boshlanishi chunki birinchi vahiy ramazon oyida kelganmidi ana shunda bu ham e, nubuvatning to'rtinchi yili ramazon oyiga to'g'ri keladi endi yana bir rivoyat bor uch yildan sal kamroq davom etgan yani degan rivoyatni ham agar oladigan bo'lsak unda ramazondan oldingi oyga to'g'ri keladi shag'bon oyiga u ulamolarimiz aytishadiki oshkora da'vatning boshlanishi payg'ambarlikning to'rtinchi yili shagbon ramazon oylariga to'g'ri keladi deydilar mana hozir rajab oyimi bundan keyingi oy ay, shavbon oyi undan keyingi oy ramazon oyi ay, xudo xohlasa ana rajab oyi tartib bo'yicha yettinchi oy ay. shavbon oyi sakkizinchi oy ramazon oyi to'qqizinchi oy ana bu hijratdan avvalgi o'ninchi yilga milodiy 613 yuz yilga to'g'ri kelar ekan ikkinchi bu oyat ya'ni ommaviy da'vatni oshkor qilish haqidagi oyat nozil bo'lgandan keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam safo tepaligiga bir kuni chiqarkanlar demak birinchi oyat nozil bo'lganda uylariga chaqirdilar yaqin qarindosh urug'larini ikkinchi oyat nozil bo'lgandan yani keyin esa işte, safo tepaligiga ko'tarildilar safo tepaligini mana hajga umraga borgan odamlar bilishadi o'sha kabani hajarul asfal joylashgan burchagini to'g'risida joylashgan hozir o'sha kaba kabani demak atrofi hovli Ha? haram sahna deyiladi matof deyiladi tavof qilinadigan uh, joy ham deb qo'yiladi sahna desak yanada yaxshiroq bo'ladi hop keyin atrofida bino a dumaloq bino joylashgan bo'lsa o'sha hajarul asfal joylashgan burchakdan yerga to'g'ri troyu chiziq chizilgan ana o'sha chiziqdan to'g'ri borilsa bino binoni ichiga kirilsa ana o'sha yerda nima safo tepaligi turibdi hozir nima o'rab qo'ygan mana ikki yil oldin umriga borganimizda o'z ko'zimiz bilan ham ko'rib keldik mana sizlar ham borib kelgansizlar ko'rdinglar hozir chiroyli qilib oyna bilan o'rab qo'yibdi u oldinroq borganimizda ochiq edi bemalol ustiga chiqib va o'sha yerda o'tirib tomosha qilib o'sha tarixni eslab masalan o'tirganmizda hozir endi o'rab qo'yibdiki atrofini albatta buni ham bir foydalari borki o'shani ko'zlab hukumat shunga qaror qilgan albatta bu safo tepaligi mana biz nima uchun u yerga boramiz o'sha tavaf qilib bo'lganimizdan keyin sa'iy qilish uchun safo tepaligiga borib turganimizda chap tomonimizda kaba bo'lsa demak to'g'rimizda marva tepaligi bor demak ana o'sha joyga borib kelish demak sa'iy deyiladi xullas o'sha kabaning hajarul asfat joylashgan burchagini to'g'risidagi safa tepaligiga chiqdilar <laughs> endi nima uchun biz tepalik deyapmiz safo tog'i demayapmiz qur'onda ham hadislarda ham safo deb keladi tepaligi tog'i degan so'z yo'q masalan qur'onda ham hadislarda ham jabalu sofa degan so'z yo'q endi yani to'g'rida endi u tog' emasku u nari borsa odam bo'yi barobar desak hech bo'lmasam jubayl ya'ni tog'cha kichik tog' desak bo'ladimi desa yo'q bunga ham dalil yo'q ekan yani. holbuki ayrim mualliflar musanniflar o'sha kitob yozganlarida maqola yozganlarida masalan jabali sofa jubayli sofa deb ishlatishadi işte, lekin o, Eken, uh, u haqiqiy ma'noda emas ekan majoziy ma'noda ekan nima uchun desa u kichkinagina bo'lsa ham baribir qoya toshda u anavi oddiy to'qay tosh emasda u u tog'i toshi tog'i toshi qoya tosh deyiladi o'sha uh, qoya uh, tosh lekin u togcha ham emasda odam bo'yi barobar kichkinagina bir qoya tosh u nari borsa tosh desa bo'ladi uni eng yaxshisi safa tepaligi deyiladi lekin shu e, yerda aytib ketaylik safa tog'i e, e, desa ham safa tog'chasi desa ham biz u bilan talashmaymiz bahslashmaymiz masalan aytishimiz mumkin u hozir shunaqa bo'lib qolgan chunki atroflari ancha ko'tarilgan mirambirlar bo'lib ketgan balkim u paytda ancha baland bo'lgandir desa nari borsa odam bo'yidan ikki barobar baland bo'lgan bo'lishi mumkin chunki e, kavbani sahni ma'lumda o'shandan taxmin olinadigan bo'lsa nari borsa ikki odam bo'yi barobar bo'lishi mumkin shu ikki uch metr bo'lishi mumkin balandligi deyiladi hozir o'sha safoni o'sha tepaligi balandligi uni tog' deyilmasligini tushunib olishimiz u buyoqda bitta masala borki o'sha yerda xudo xohlasa tez tushunishimiz anglab yetishimizni asqotadi inshaalloh mana shu ma'lumot safo tepaligiga chiqdilar va odamlarni chaqirdilar baland ovozda ovozlarini boricha demak odamlarni e, chaqira boshladilar chaqirganda ham o'sha quraysh qabilasini urug'larining nomini aytib chaqirdilar ya bani fehr ey fehr urug'i fehr bu qurayshning ismi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning o'n birinchi bobolari Fihr bo'lgan laqabi Quraysh bo'lgan <laughs> ya bani Fihr deganda de, Fihr urug'i emas ey Quraysh qabilasi yoki ey Qurayshliklar. ana keyin ketidan o'sha quraysh qabilasini ichidagi urug'larining nomlarini birma bir aytib chaqirgan ekanlar ya bani adi adiy ey adi urug'i ya bani fulan deb quraysh qabilasini ichidagi urug'larni nomma nom aytib chaqira boshlarkanlar shunda ba'zilar kim ekan kim ekan tinchlikmi kim chaqiryapti deb so'raganlar ham bo'lgan ekan ya muhammad al amin chaqiryapti ye ya, tinchlikmikin bu hech bunaqa chaqirmasdiyu deb hamma demak kelishar ekan o'sha safo tepaligini oldiga ani borolmaydigan chiqolmaydigan kasalvand yurolmaydigan yoki zarur ishi bor yoki bir masalan bir ehtiyoji bor odamlar hey hech bo'lmasam o'g'lim san borib kel nevaram sen borib kel nima bo'lgan ekan aytib berasan deb har bir xonadondan hech bo'lmaganda bitta odam kelgan deyiladi ana shu ham xalqning o'sha paytdagi xalqning payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga munosabatlari ijobiy bo'lganini bilsa bo'ladi e chaqirsa chaqirverm mı? degan munosabat bo'lmagan ekan i tinchlikmikan nima gap ekan muhammad chaqiryaptimi muhammad a qani ketdik ey muhammad chaqirayotgan ekan deb kelishar ekan xullas hamma keladi deyiladi shu makka aholisi hamma yig'ilib keladi butun xalq olomon yig'ilib keladi deyiladi shunda odamlar yig'ilgandan keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam odamlarga ya'ni musulmon bo'linglar man payg'ambar bo'ldim deyishdan oldin hikmatni qarang donolikni qarang mantiqni qarang aqlni qarang da'vat sog'lom da'vat uslubini qarang birinchi gaplari nimadan boshlar ekanlar ya'ni sodda qilib aytganda u haloyiq sizlar oldin bir narsani bir kelishib olaylik oldin masalan bir narsani so'rab olay sizlar oldin manga ishonasizlarmi degan ma'noda savol berar ekanlar bu katta gapda bu ishonsanglar gapiray bo'lmasam yo'q ko'ryapsizmi katta mantiq borda bu yerda أترك لك: أرأيتكم لو أخبرتكم أن خيلا بالوادي أي بسفح هذا الجبل تريد أن تغير عليكم أكنتم مصدقيا؟ ترك الله. برن شات كان جاب بس ونطرت تورت أسر كينغ لا payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning o'sha joyda nima deganlarini bilib turibmiza o'qib a gapirib turibmiz eshitib a so'zma so'z sus, nima deganlarini bilib turibmiz qanday baxtli insonlarmiz shu ma'lumotlarni bizga yetkazgan sahobalar tobein tavba tobein keyingi a roviylar siyrat ulamolari hadis ulamolari alloh hammalaridan rozi bo'lsin a mana xizmatlarni samarasini qaranglar agar shular bizga yetkazmasa biz qayterdan bilamiz shunaqa voqealar bo'lganini shunaqa gap so'zlar bo'lganini qani manga aytinglarchi agar man sizlarga aytsam xabar bersam mana shu tog'ning etagidagi vodiyda dushman otliqlari to'planib turishibdi maqsadlari sizlarga hujum qilishmoqchi bostirib kelishmoqchi makkani qo'lga olishmoqchi desam desammanga ishonasizlarmi gapimga shu gapimga ishonasizlarmi dedilar bu nima degani bu avvalo mana shu tog'ning etagida deganlardagi tog'ni bilishimiz kerak bu abu qubays tog'i deyiladi makkaning ikki tomonida katta tog' bo'lgan ekan sharqiy va g'arbiy tomonida sharqiy tomonidagi tog' abu qubays tog'i deb nomlanar ekan makkadagi eng baland tog' va uning qarama qarshisi demak makkaning g'arbiy tomonidagi tog'ga quay qiyon tog'i ekan makka jug'rofiy jihatdan ana shu ikki tog'ning orasiga joylashgan ekan shahar shunda payg'ambarimiz kavbaning yonidagi bir safa tepalikda turibdilar va o'sha eng katta tog'ga ishora qilib mana shu tog'ning etagidagi vodiyda otliqlar turibdi desam deganlari u otliqlar bu yerdan ko'rinmaydi u etagida u qaysi etagi tog' uzundan uzunku masalan qaysi tomondagi etagi deyilsa ulamolarimiz o'sha rivoyatlarni o'rganib turib o'shanga ham aniqlik kiritishgan ekanki shimoldan ya'ni madina tarafdan makkaga kiraverishdagi o'sha ikkala tog'i og'zidagi vodiy deb tushuntirishgan ekan demak tog'ni shimoliy tepa tomonidagi vodiy vodiy endi yani, jay... Hakkida, bu tekislik maydon u yerdan ko'rinmaydi kabani oldidan ya'ni payg'ambarimiz o'sha joydan ko'rinmaydigan joy haqida xabar beryaptilar bu yerdagi masalan lav kalimasi farazan degani u yerda unaqa dushman yo'q buni xalq ham bilib turibdi lekin a, man sizlarga farazan shu yerda dushman turibdi desam manga ishonasizlarmi dedilar xalq nima deb javob berdi naam ha ishonamiz işte. deyishdi biz senda rostgo'ylikdan boshqa narsani ko'rmadik tajribada seni rostgo'ylikdan ha? boshqa holatingni ko'rmadik ya'ni sani biron marta yolg'on gapirganingni ko'rmadik doimo rost gapirganingni ko'rdik san ichimizda eng rostgo'yimizsan albatta ishonamizda deyishdi buni payg'ambarimiz bilardilar ular taxminan shunaqa javob berishlarini chunki ularni munosabatlarini yaxshi bilardilar o'shaning uchun ham n birinchi vahiy kelganda haligi varaqa ibn navfal eh koshkiydi o'sha siz da'vatni boshlaganingizda man yosh navqiron yigit bo'lib qolsam sizga yordam berardim ayniqsa qavmingiz sizni yurtingizdan haydab chiqarganda man juda sizga yordam berardimda degan gapni gapirganda payg'ambarimiz ye qanday qilib mani qavmi mani yurtimdan haydab chiqaradimi deb hayron bo'lganlar chunki qavmlarini payg'ambar o'zlariga bo'lgan munosabatlari ijobiy munosabatlarini payg'ambarimiz yaxshi bilardilar o'shaning uchun hayron bo'lganlar keyin varaqi bn n tushuntiradi u payg'ambar borki dushmani bo'lgan va albatta hijrat qilgan hijrat qilmagan payg'ambar yo'q a kabi mazmunda keyin javob beradi demak payg'ambarimiz o'sha ataylab bu savolni berdilar taxminan shunaqa javob bo'lishini bilardilar va o'zlarini o'zlariga guvoh qilib qo'ydilar ertaga ularni fikrlari o'zgarishi mumkin ertaga plastinka teskariga aylanishi mumkin ertaga haligilar gapidan tonishi mumkin o'zi manga ishonasizlarmi yo albatta ishonamiz sanga ishonmasak kimga ishonamiz degan mazmunda javob berishdi shu yerda bitta nozik nuqta bor shuni ham aytib ketaylik bir ilm bo'lib qolsin mana shu voqeani sal boshqacharoq tushunadigan yoki boshqacharoq tushuntiradigan odamlar ham bor ekan siyrat o'qituvchisi bo'lsangiz talabalar sizga olib kelib ba'zi marozlarni eshittirishadida ustoz mana buni eshitib ko'ring shu yerda sal boshqacharoq deyilibdi siz undoq degandingiz yo kitobda mundoq keluvdi lekin bu yerda falonchi domla undoq deyapti shuni bir eshitib ko'ring shuni bizga tushuntirib bering deb masalan har xil marozlarni talabalar eshittirishadi shunda ko'p shunaqangi ma'lumotlarni eshitib qolaman jumladan mana shu haqda masalan shunaqa bir tushuntirishlar bor ekanki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam safo tog'ida turibdilar tog'idadirkan balanda turibdilar haloyiq oldinda turishibdi tog'i oldida shunda payg'ambarimiz nima debdilar mana shu tog' man turgan tog'i orqasida orqa tarafimda otliq turibdi bu sizlarga hujum qilmoqchi desam ishonasizlarmi debdilar payg'ambarimiz shunda tog'i oldida turgan odamlar ye albatta ishonamiz san axir tepada bo'lsang biz pastda bo'lsak sanga tepadan orqa taraf tog'i orqasi ko'rinib turgan bo'lsa albatta ishonamizda qayoerqa boramiz boshqa degan ma'noda tushuntirishlar ham bor ekan bu birinchidan rivoyatlarga zid ma'lumotlarga zid sahih ma'lumotlarga birinchidan ikkinchidan mantiqan ham xatoda y axir san ko'rib turibsanda biz ko'rmayapmizku o'shaning uchun ishonamizda degan ma'no kelib chiqadi payg'ambarimizni umuman rostgo'yliklari emas san ko'rib turganing uchun sanga ishonamiz aslidachi payg'ambarimiz ham payg'ambarimizga ham ko'rinmayotgan joy haqida payg'ambarimiz xabar beryaptilar o'shanga ishonishsa mana bu payg'ambarimizga baho bo'ladi qarang juda katta farq borda bu tushuntirishda birinchidan xato tushuntirish ikkinchidan mantiqan noto'g'ri bo'lib qoladida keyin uni buyoqdagi odamlar ham ahmoq emas o'sha maruza eshitib işte, o'tirgan odamlar masjiddami yoki izdihomdami xonadonlarda to'yxonadami masalan eshitib işte, o'tirgan odamlarni hammasi ilmsiz hammasi ahmoq emas o'tirib o'tirib masalan nima deyishlari mumkin shu aqlli odamlar to'g'ri domla noto'g'ri aytyapti demaydi o'ylab turib eski odamlar sodda bo'lishgan ekan ha deb qo'yadi qarang savolni qarangda javobi qarang degan xayolga borib qoladi Aa, agar biz uni to'g'ri tushuntirsak yo eshitayotgan odam tasanno deoaida yo qoyil deoda mana payg'ambarimizni rostgo'y ekanliklarini isboti xalq ommaviy tarzda yoppasiga payg'ambarimizga ishongan payg'ambarimiz ko'zlarga ko'rinmaydigan uzoq joy haqida ham xabar bersam ishonasizlarmi desalar xalq ye albatta ishonamiz sanga ishonmasak kimga ishonamiz deb turishdi ana ishonch ana payg'ambarimizni haqiqiy al amin as sodiq bo'lganlari e qoyil mashaolloh subhanalloh shunday payg'ambarim bora shunday payg'ambarim ummati mana deoradi eshitib o'tirgan odam kerak bo'lsa shu o'rinda masalan aytib ketishimiz kerakki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hayotlari bu oddiy hayot emas siyratlari oddiy siyrat emas yengil qaramaslik kerak bilsa bilmasa gapiravermaslik kerak ekan obdon yaxshi tushunib o'rganib aniq bilib undan keyin gapirish kerak ekan yuzaki o'qib olib yuzaki eshitib olib chalama chatta eshitib olib gapirish durustemas ekan man talabalarga doim aytaman yo uni buni qo'yinglar oddiy o'zimiz haqimizdan biza tarjima holimiz bor a o'zimizni hayotimizni o'zimiz yaxshi bilamiza agar birov bizani hayotimiz haqida birorta noto'g'ri gap gapirsa xafa bo'lamizmi kerak bo'lsa o'sha odamni borib yoqasidan olamizmi yoki tushuntirib kelamizmi tushuntirib qo'yamizmi yoqmaydia bizaga bizani hayotimiz haqida birov noto'g'ri ma'lumot bersa noto'g'ri informatsiya bersa xafa bo'lamiza qaranglar ana demak o'sha talabalarimizga ham doim aytishga harakat qilamizki yaxshi o'qinglar yaxshi o'rganinglar yuzaki o'qib yuzaki tarjima qilib ketavermanglar shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hikmatga muvofiq modomiki manga ishonarkansizlar deb degan ma'noda keyin bo'ladigan gapni aytdilar aytmoqchi bo'lgan asosiy gapni keyin aytdilar f shubhasiz men sizlarga qattiq shiddatli azob oldidan yuborilgan ogohlantiruvchi payg'ambarman dedilar Men sizlarga payg'ambar bo'lib keldim og'ir azob oldidan ya'ni qiyomat oldidan ya'ni oxir zamon payg'ambari bo'lib keldim olloh mani sizlarga oxir zamon payg'ambari qilib yubordi payg'ambarlarning so'nggisi qilib yubordi va qiyomat yaqin degan ma'noda asosiy gapni aytdilar bu gap ahmoqqa ham tushunarli payg'ambar bo'lib keldilarmi demak endi biz uzotga ergashishimiz kerak ekan degan ma'no kelib chiqadi keyin ketidan yana aytdilar ya mashara quraysh ey quraysh jamoasi anqizu anfusakum qiz o'zlaringizni do'zaxdan qutqaringlar ya'ni payg'ambarga ergashish bilan musulmon bo'lish bilan a musulmon bo'lish bilan ularni gunohlari kechiriladi oldingi hamma gunohlar kechiriladi toza bo'ladi va islom ta'limotiga amal qilib allohni huzurida darajasi ko'tarilib e, sinovdan o'tadi jannatga loyiq bo'ladi jannatga kiradi do'zaxdan qutuladi man payg'ambarman xolos man olloh tomonidan agar sizlarga biron bir zarar kelsa man uni daf qilolmayman sizlarga agar biron bir foyda kelsa uni ham qaytarolmayman man bunaqa kuchga vakolatga ega emasman man ollohni elchisiman xolos ey banu kab ibn luay urug'i qurash qabilasini ichidagi o'zlaringizni do'zaxdan qutqaring man sizlarga foyda ham berolmayman zarar ham berolmayman foyda ham zarar ham hammasi ollohdan ey banu murra urug'i o'zingizni do'zaxdan qutqaring ey banu qusay jamoasi o'zingizni do'zaxdan qutqazing men sizlarga foyda ham zarar ham keltirolmayman ey banu abdu urug'i o'zlaringizni do'zaxdan qutqaring man alloh tomonidan sizlarga keladigan zararni ham daf qilolmayman foydani ham ketkazolmayman ey banu abdushams urug'i o'zingizni do'zaxdan qutqaring ey banu hoshim urug'i o'zlaringizni do'zaxdan qutqaring ey banu abdul muttalib jamoasi o'zlaringizni do'zaxdan qutqazing va yana o'sha avvalgi ya, yuqorida aytilgan gaplarni ham qo'shib ha, aytadilar qo'shimcha molu mulkimdan istaganingizcha so'rang beraman lekin olloh tomonidan biron bir narsa kelsa allohni taqdiri bo'lsa man uni to'solmayman allohni taqdiriga man qarshi chiqolmayman ana shu yergacha quraysh qabilasi quraysh urug'larini umumiy qilib turib da'vat qilgan bo'lsalar keyin yakka tartibdagi shaxslarga o'tgan ekanlar jumladan ey abbos ibn abdulmuttalib amaki amakilarga xitob men sizga olloh tarafidan keladigan e, demak narsada e, sizga yordam berolmayman ey rasulullohning ammasi ammata rasulilloh sofiya binti abdul muttalib ey sofiya amma a degan ma'noda e, u kishiga ham xuddi shu ma'nodagi gapni ge, aytarekanlar hatto yo fotima binta muhammad ey muhammadning qizi fotima ey fotima qizim kenja qizlariga xitob qilib turib qizlari ham o'sha yerda ekanlarda anqizi nafsaki o'zingizni do'zaxdan qutqazing ollohga qasamki men sizlarga ollohdan keladigan biron narsaga ega emasman degan ma'noda demak ularni da'vat qilar ekanlar o'zlarini payg'ambar bo'lganlarini e'lon qildilar o'zlariga ergashishlari lozimligini ularga uqtirdilar najot payg'ambarga ergashish orqali ollohdan keladigan e, islom ta'limotiga vahiyga amal qilish orqali najotga ikki dunyo baxtu saodatiga erishish mumkinligini bundan boshqa yo'l yo'qligini allohni roziligini topish uchun ham do'zaxdan saqlanib qolish uchun ham jannatga kirish uchun ham demak yo'l bitta payg'ambarga ergashish orqali ekanini ularga tushuntirdilar va ketidan illa ana lakumraman bi dedilar faqat qarindosh urug'lik haqqingiz bor mani oldimda biz qarindosh urug'miz hammamiz musulmon bo'lmasangiz ham qarindosh urug'lik haqqingiz saqlanib qoladi bu uzilmaydi qarindosh urug'lik rishtasi uzilmaydi arqoni uzilmaydi man sizlardan voz kechmayman musulmon bo'lsang bo'lding bo'lmasam a bor demayman degan ma'noda qarindosh urug'lik e, qonun qoidalariga men amal qilaman haq huquqlaringizga rioya qilaman degan ekanlar islomni go'zalligini qaranglar islomga majburlab kiritish yo'qligini qaranglar ixtiyoriy ekanini qaranglar musulmon bo'lmasachi nima bo'ladi deyilsa yo'q voz kechib ketilmaydi qarindosh urug'lik haqqi saqlanib qolishini e'lon qilyaptilar oliy janoblikni qaranglar odamgarchilikni qaranglar xullas umuman olganda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yig'ilgan xalqqa olomonga ana shu gaplarni aytadilar va odamlar jim payg'ambarimizning so'zlarini bo'lmasdan e'tiroz bildirmasdan g'alg'ovur <golabawur> qilmasdan jim quloq solishar ekan e'tibor berishar ekan va birortasining payg'ambarimizga o'sha zahoti iymon keltirgani yoki e'tiroz bildirgani haqida umuman ma'lumot yo'q ekan ya'ni o'sha zahoti masalan hmm. xalq yoppasiga islom dinini qabul qilmagan ekan chunki yuqorida aytib o'tdik oson emas birdaniga o'ylab ko'rish kerak ongli ravishda kirish kerak ko'r ko'rona emasligiga ham bitta hujjat qolaversa e'tiroz ham bo'lmadi bu ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga bo'lgan ishonchning bir yaqqol namunasi u uylarida qarindosh urug'lari abu lahabdan boshqa uni e'tiborga olmaymiz dediku qarindosh urug'lari ham e'tiroz bildirmaganlaridek a endi qarindosh urug'ida endi ular a endi o'zini jiyaniga e'tiroz bildiradimi a deydiganlarga mana xalq ham omma xalq butun makka aholisi ham payg'ambarimizga e'tiroz bildirmagan ekan san nima deyapsan qayerdan olding bu gapni maqsading nima niyating nima sani o'zi kabi gap umuman bo'lmagan ekan payg'ambarimizga bo'lgan ishonch shartta iymon keltirib ergashib ketiy desa qon qoniga singib ketgan budparastlik e'tiroz bildiriy desa eng u uchun ideal shaxs oliyjanob zot eng rostgo'y eng omonatdor birinchi raqamli butun insoniy fazilatlarga ega bo'lgan zot gapiryapti o'shaning uchun hamma jim eshitgan ekan va jim tarqalishgan ekan hamma o'yda tafakkur bilan fikrlab sekin uyma uy tarqalib ketishgan ekan uylariga qizig'i yuqorida abu lahab bir alohida kadr bo'lgan dediku abu lahab shu yerda ham bir to'polon qilar ekanda bitta abu lahab to'polon qilar ekan shuncha xalq olomonni ichida haqorat qilar ekanda tabballak ya'ni bu o'sha halok bo'lgur o'lib ketgur yer yutgur yuvormay bo'gur kabi ma'noda de ishlatiladigan so'z haqorat so'zi bizani shuning uchun yo'q yig'dingmi derkan ya'ni shu arzimas ish uchun bizani boshimizni qotiryapsanmi degan ma'noda shu gapni gapirar ekanda hatto ahmoqligini qarang yerdan tosh olib payg'ambarimizga yotmoqchi bo'lar ekan o'sha yerda qolganlar ushlab qolishar ekan to'xtatib qolishar ekan qo'lidan ushlab qolishar ekan ey ahmoqmisan esing bormisan nima qilyapsan o'zi e, deb ushlab qolishar ekan bo'ldi bitta shu abu lahab bo'lmasa Bu buyoqda abu jahllar bor ehey anavi abu jahlla amakilari valid ibn mug'iralar bor undan dahshatlari bor hammasi jim ketgan abu lahab endi qiziq odam bo'lgan ekanda xullas ko'zi g'ilay bo'lgan ekan abu lahabni sochlari uzun bo'lgan ekan mana bunaqa bir gajaklar qilib yurarkanmi a bir xullas bir qiziq odam bo'lgan ekan mayli endi u o'ziga masalan ko'p o'ylaymanda quronda alloh taolo aynan sta'dubillah tabbatyada abi ilaha oyatini nozil qilgan surasini nozil qilgan ha qizig'i e'tibor bering quronni butun musulmonlar ko'p o'qiydigan joyda keladi ixlos surasidan oldin namozda ko'pincha ikkinchi rakatga xullloh o'qiyman deb birinchi rakatga tabbatyadani o'qiydi ko'pchilik bu qur'onni <laughs> o'sha suralarini joylanishi ham behikmat emasda olloh tartiblab berganda payg'ambarimiz ha uni keyin aytib turganlar tartiblangan o'sha lahul mahfuzga qanday yozilgan bo'lsa xuddi shundoq deyiladi muhaflardagi qur'on oyatlari va tartibi ya'ni olloh bu surani ko'p o'qilishini iroda qilgan bu ham behikmat emasda bu qolganlarga namunada bu mana o o'sha payg'ambarimiz yuqorida gaplarini qaranglar voy amaki bo'lsangiz ham amma bo'lsangiz ham qizim bo'lsangiz ham agar iymon keltirmasangiz musulmon bo'lmasangiz payg'ambarga ergashmasangiz man hech narsa olmayman qo'limdan hech narsa kelmaydi ertaga sizlarni do'zaxdan qutqara olmayman jannatga olib olmayman deyaptilar o abu tolib amakilari nubuvatda o'ninchi yili vafot qiladi o'shanda oxirgi chiqmagan jannat umid degan ma'noda keladilar amaki qulla la ilaha illalloh la ilaha illalloh kalimasini ayting uhaju bikayoml qiyama man sizga ertaga qiyomat kunida mana shu aytgan so'zingizni hujjat qilaman deydilar shu la illaha illalloh kalimasini ay ayting deydilar o'zi jon berish arafasida aytilgan kalima hisobga olinmaydi degan nimalar bor hadislar bor lekin siz mayli ayting shuni aytib qoling man shuni hujjat qilaman ey alloh shafoat qilishga harakat qilaman allohni oldida amakim hech bo'lmasam oxirida aytdilarku shuni deyman o'zing shuni qabul qilgin deb allohga yolvoraman ayting deb yalinganlar yalinadilar o'shandan ham bilsa bo'ladiki payg'ambarimiz yuqoridagi o'sha voy amaki voy amma voy qizim degan gaplari bejiz emasda hatto pay'ambar ham yordam bera olmaydi deganida agar musulmon bo'lmasa musulmon bo'lsayu lekin osiy bo'lsa fosiq bo'lsa masalan nima farzlarni bajargan o'sha asosiy o'sha nimalarni bajarganu lekin gunoh ham bor gunohkor musulmon ya'ni ana o'shani payg'ambarimiz shafoatga olsalar olloh izn bersa payg'ambarimi shafoat qilishlariga o'sha odamni demak gunohlarini olloh kechirib jannatga kiritishi mumkin ammo iymon shart ekanda iymon bo'lmasa payg'ambarimiz hatto qizlari farzandlariga ham kenja qizlari yaxshi ko'rgan farzandlariga ham foyda berolmasliklarini oshkora e'lon qilib hammani ichida aytyaptilar ana shu voqeadan keyin deydilar <laughs> ulamolarimiz o'sha tabbat surasi masad surasi nozil bo'lar kan bu hozirgi biz aytib o'tgan demak e, ma'lumotlar imom buxoriy imom muslimlarning rivoyatlarida keladi sahih hadislar asosidagi gaplar keyin mana ulamolarimiz ana shu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ommaviy oshkora da'vatlaridagi birinchi da'vatlaridagi safo tepaligidagi qilgan da'vatlarini o'rganib turib xulosasida bir gapga ishora qiladilar bir nuqtaga e'tibor beringlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning bu da'vatlari ma'nosi o'sha paytdagi hukmron bo'lgan johiliyat hamiyatiga zid da'vat bo'ldi payg'ambarimizning bu da'vatlaridan ma'lum bo'ldiki islom ta'limoti johiliyat hamiyatiga zid ekan johiliyat hamiyati nima edi o'zingniki uh, haq bo'ladimi nohaq bo'ladimi zolim bo'ladimi mazlum bo'ladimi yordam ber himoya qil degan e'tiqod edi johiliyat davridagi bitta e'tiqod shu edi undan boshqa qonun yo'q edi qonun shu edi faqat o'zinikini himoya qilish o'shaning uchun urug'lar o'zini ichida mustahkam qabila o'zini ichida mustahkam ammo urug'lar aro qabilalar aro munosabat yomon bo'lgan mana shu e'tiqod tufayli ya'ni ulardagi e, demak e, rishta faqat qarindosh urug'chilik rishtasi edi arqoni edi munosabat faqat qarindosh urug'chilik ya'ni urug'chilik qarindosh urug'chilik ha masalan mana millatchilik deymiz a mahallichilik deymiz bularda asosan qarindosh urug'chilik bo'ldi undan boshqa narsani ko'rmagan tushunmagan tushunishni ham xohlamagan hatto bunga zid tushunchada bo'lgan odamni ular odam hisoblamagan erkak hisoblamagan mard hisoblamagan mardlik mana shu deb hisoblashgan bu rishta endi iymon asosida bo'ladi mo'minlar musulmonlar yangi tushuncha endi millatidan qat'iy nazar rangidan qat'iy nazar erkak ayolligidan qat'iy nazar hur ozod qulligidan cho'rligidan qat'iy nazar boy kambag'alligidan qat'iy nazar qari yoshligidan qat'iy nazar mahalliy kelgandiligidan qat'iy nazar qarindosh begonaligidan qat'iy nazar va hokazo hamma narsadan qat'iy nazar endi asos iymon asosida bo'ladi islom asosida bo'ladi endi mo'minlar musulmonlar bo'ladi endi kim bo'lishidan qat'iy nazar o'shaning uchun haligi zodagon mushriklar hazm qilisha olmaganda nima endi biza ana o'zimizni qulimiz bilan darajamiz tengmi endi muhammad aytishi bo'yicha yo'q buni biza hazm qila olmaymiz bu nima deyapti o'zi bu o'lsak o'lamizki ha unga ergashmaymiz qarshi bo'lamiz uni yo'q qilamiz o'ldiramiz falon mismadon deyishgan butun kuchlarni safarbar qilishgan shu payg'ambarimizni yo'q qilishga e, islom dinini umuman e, yo'q qilib yuborishga ular harakat qilishgan nima uchun ularning o'sha şey johiliyat hamiyatiga zid edi islom ta'limoti endi mazlum bo'lsa himoya qilinadi zolim bo'lsa uni qarshisida turiladigan bo'ladi endi endi kerak bo'lsa qul o'zini xo'jayini zolim bo'lsa o'shanga qarshi tur turganda o'shanga ular chidayolmaganda u kechagi mani qulim umayya bilol haqida kecha mani qulim ya shunda <laughs> hozir u man bilan tengmi endi hozir man musulmon bo'lsam shu teng bo'lamanmi endi yo illobilloh man o'lsam o'lamanki yo u man uchun past kechishlik man uchun bu e u bu qarang qanaqa tushunchadagi odamlar bo'lishgan ular xullas islom kelib islom dini kelib o'sha muzlarni eritganda katta katta muzlarni eritib yuborganda asrlar davomidagi erimagan muzlarni eritgan erita olgan tashqaridan turib islom tarixini o'rgangan sharqshunos olimlar g'arbdagi amerikadagi boshqa joylardagi olimlar ana shuni ko'rib turib tan berishganda asrlar davomida bir xil kelgan narsani muhammad kelib umuman chilparchin qilib yubordi jarga olib borib uloqtiryubordi butun o'sha tushunchalarni adolatni o'rnatdi vahshiylikni ketkazdi o'sha paytdagi arablar odam ko'rinishidagi hayvonlar edi muhammad kelib arzimagan bir necha yil ichida ularni yo'lchi yulduz darajasiga olib chiqa oldi deyishgan u sahobalarni ko'rgan boshqa joydagi g'ayridinlar o sizlar odammisizlar farishtamisizlar deyishardi sizlar qanaqa odamsizlar sizlar o'zi bunaqa sizlarga o'sha odamlarni ko'rmaganmiz sizlar odam emassizlar sizlar farishtasizlar deyilgan o'sha darajaga olib chiqdi muhammad payg'ambar sollallohu alayhi vasallam deyishgan g'ayri dinlar ham xolislari xudo xohlasa inshaalloh كلاس سبات لرمز ده سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته رحمات